Azizlar, quvnoq omonamon dasturi davom etadi. Dasturimizni tomosha qilayotgan muxlislarimizning e'tiborlariga hozir mehmonlarimizni tanishtirib o'tamiz. Bir-biridan qiziqarli suhbatlar sizning e'tiboringizda va shu o'rinda qiziqarli ma'lumotlarga ham ega bo'lib ketasiz. Albatta, 21-mart kuni butun jahon Down sindromi mavjud bo'lgan insonlar kuni nishonlanadi. Shu munosabat bilan Umnichka nodavlat ta'lim muassasasi rahbari Shahnoza Ikromova hamda Quyosh bolajonlarini hamda ularning onalaridan birlarini taklif etganmiz. Assalomu alaykum. Studiyamizga xush ko'rdik. Xush kelibsiz. Xushvaqt bo'linglar. Kayfiyatlar yaxshimi? Kayfiyatlar qalay? Yaxshi. Yaxshi. Har doim yaxshi bo'lsin. Ana Robiyaxonda yaxshi. Rustamjon sizda-chi? Kayfiyat yaxshimi? Zo'rdi. Yaxshimi? Umid zo'r. Kayfiyat qalay? Zora. Barakalla. Manzura opa siz ham xush kelibsiz dasturimizda. Xush ko'rdik. Salomat bo'linglar, rahmat. Dasturingizga taklif qilganingiz uchun avvalambor rahmat kattakon. O'zi bu dasturni har doim muntazam kuzatib boramiz, juda ham yoqadi. Rahmat. Va ko'rsatuvni bu galgi soni ham o'ziga xos bo'ladi degan umiddamiz. Shahnoza opa, mana faoliyatingiz davomida aynan Down sindromi bor bo'lgan insonlarni hayotda o'z o'rinlarini topishlari uchun ular ham o'ziga xos shijoatga ega bo'lishlari uchun astoydil harakat qilgan insonlardansiz. O'zi bu maqsadga kirishingizga nimalar sababchi bo'lgan? Nima turtki bo'ldi? O'zi aslida bu sir emas. Kichkina farzandim tug'ilgandan keyin o'zim bosib o'tgan yo'lda qiynalganim uchun va o'sha paytda biz onalar bir-birimizni qidirib topib boshlaganmiz. Juda ham katta bir guruhga aylanganimizdan keyin nimadir qilib bolalarimizni rivojlantirishimiz kerak, ularni jamiyatga qo'shishda o'zimizni hissamizni qo'shishimiz kerak degan maqsadda onalarimiz bilan birgalikda shu nodavlat ta'lim muassasasini ochishga qaror qilganmiz, chunki bolalarimizga ilk rivojlanish dasturlari, ularni ta'lim tarbiyasi bilan shug'ullanmasak, ular shu ko'zlangan maqsadlarga yetib bora olmasligini anglaganimiz uchun shu narsaniga qo'l urganmiz. Quyosh bolalar Umnichkada qanchalik band bo'lishadi? Yo, Umnichkaga asosan tug'ilishlari bilan screening centerda bizani mana ota-onalarimiz, aktiv ota-onalarimizdan telefon raqamlarini berishadi. Meni qidirib topishadi. Birinchi konsultatsiyamizga kelishadi. Biz ota-onalarga psixologik yordam ko'rsatamiz. Yaxshi natijalarga erishgan bolalarimizni chaqiramiz ota-onalarni shukrlikdan chiqarish uchun misol bo'lib ko'rinish ko'rsatish maqsadida. Chunki ba'zi bir ota-onalarimizda darrov tushkunlikka tushish, bu vaziyatdan qanday qilib chiqib ketish borasida juda ham o'zimiz o'tganmiz bu narsada. Albatta, ota-onalarga o'zimiz o'tgan bo'lganimiz uchun kerakli so'zlarni topib bera olganimiz uchun bizaga qarab intilishadi va ilk rivojlanish dasturlarini tuzib beramiz uy sharoitida bolalar bilan shug'ullanishlari uchun. Shahnoza opa, mana bizni tomosha qilayotgan muxlislarimiz hali o'sha Down sindromi haqida ilk marotaba eshitayotgan bo'lishi mumkin. O'zi aynan mana shu sindrom bilan tug'iluvchi bolalar qanday vaziyatda dunyoga keladi, fanda aniqlanganmi, shular haqida ham tushunchalar berib ketsangiz. Bu Down sindrom bilan tug'ilish quyoshcha bolalarning tug'ilishi fakti hali ma'lum emas. Nima uchun bu bolalar tug'iladi? Balki bizani o'zimizni ota-onalarni bir xulosasi. Xulosasi sifatida bu bolalar dunyomizni yana ham yaxshiroq qilish uchun kelishadi. Yana ham ko'p mehr, chunki ularda bitta ko'p ortiqcha mehr xromosomasi bor. Shu quyoshcha bolalari deb bekorga aytilmagan, oxirgi yapon olimlarini nima deydi? Xulosalaridan bittasi, paydo bo'lish vaqtida quyosh nurli to'lqinlari tegib kelib qolsa, bitta ortiqcha xromosoma bo'lishi mumkin deyiladi. Lekin aniq bir to'xtamlar emas. Aniq emas. Lekin shuni aytib o'tishim kerak, shu O'zbekiston qonunlarida, qoidalarida psixoneurologik kasalliklar ro'yxatiga kirib qolgan. Bitta ortiqcha xromosomasi hech qaysi dori bilan ketkazib bo'lmaydi. Faqatgina tarbiya, faqatgina adaptatsiya, to'g'ri yo'nalish va shu bolalar bilan yashashni o'rganish kerak. Mana bitta ortiqcha xromosoma bilan dunyoga keladi degan ta'rifni aytib o'tdingiz va unga qo'shimcha qilib mehr xromosomasi deb aytib o'tdingiz. Aynan o'sha xromosoma mehrdan tarkib topganligi haqida ma'lumotlar bormi? Endi mana o'g'lim kirib kelganda o'zingiz ko'rdingiz. Qanchalik bu insonlarga mehrini berib yuboradi. Sizni tanimagan bo'lsa ham
quchoqlashib, ko'rishib, sizni ichingizda bo'layotgan hayajonni ham his qilishga qodir. Ba'zida shunday narsalar bo'ladiki, biz aqlimiz bilan o'ylab ko'rmaganmiz bularning xatti-harakatini. Shu narsani bilayotgan, shu narsani bizdan ortig'i bilan his qilayotgani uchun o'zimiz ba'zida hayron bo'lamiz. Bu biz tuyg'uga boy bo'ladi. Boyda. Boy. Juda ham ishoning, studiyada sezilib turibdi-da ularning mehri. Ko'zlari kulib turar ekan chindan ham, haqiqiy quyoshchi bolalar. Omon bo'lsin ilohim. Ularni mehr bilan dunyomiz mehrga to'lsin deymiz. O'sha sizni ham har doim quchoqlab, sizga bir o'ziga xos motivatsiya berib tursa kerak. Albatta, men to'g'risini aytsam, bu farzandim tug'ilganda endi ko'proq ota-onalarga motivatsiya berishga harakat qilamiz. Mana hozirgi yosh ota-onalarga bu farzandim tug'ilganda to'g'ri, men ham tushkunlikka tushib qolganman. Endi farzandingiz qanaqadir siz endi tushunmagan, siz tushunmagan dard bilan sizga ma'lum qilsa, har qanday onani ham stress qoplab qolishi uju bor gap. Menda ham xuddi shunaqa bo'lgan. Akalari, akasi bor, singlisi bor. Bu bolam boshqacha, hammasidan boshqacha. Dunyoni almashmayman desam ham bo'ladi. Bizani xonadonimizga nur bo'lib, baxt bo'lib kirgan. Xonadonimizni yoritadi. Xonadonimizni yoritadi. Men quvonchim bu. Bu siz men o'zimni hayotimni tasavvur qila olmayman. Aytaman hozirgi yosh onalarga. Agar meni holatimda ular ham xuddi meni holatimga tushib qolgan ota-onalarga aytaman, tushkunlikka tushmanglar. Sizlarga Xudoyim kaftinglarda quyoshcha berdi. Kaftinglarda quyoshcha berdi. Shu quyoshchani qanchalik nur sochishi, qanchalik mehr sochishi hammasi o'zingizning qo'lingizda. Sizning qo'lingizda. O'zingizning qo'lingizda. Siz qanchalik buni parvarishlasangiz, qanchalik siz bunga mehr bersangiz, siz bitta mehr bering, bunga sizga 10 ta mehr beradi. Yaxshi ko'rishadi. Bu qatga borsa, o'sha yerda albatta qaraysiz so'zlaringizni his qilib Men to'g'risi aytgan bo'lardim. Hozir ertalabdan mana muxlislarimiz bizni tomosha qilib to'lqinlanib ketgan bo'lishlari mumkin. Hozir o'zimni ushlab tura olmadim to'g'risi. Chindan ham mehr insonni o'sha butun dunyolarga sig'masligiga olib keladi-da. Mana onajonlarning bir og'iz so'zlaridan qanaqa ruhlandilar. Ba'zan o'sha sog'lom insonlarimiz borki, o'sha atrofdagi yaqinlarga shunaqa mehr bera olmay qolishi mumkin. Aslida mana shu bolalardan o'rganish kerakmi-kan ba'zi holatlarda degan fikrga keldim. Ko'p narsani o'rgandik. Shahnoz opa bular bizga ko'p narsani o'rgatdi. Bitta bu bizani boshqa bizga boshqa ota-onalar ham bor. Hozir biz atrofimizda juda ham ko'p bir-birimizni qo'llab-quvvatlovchi ota-onalar bor. Hammalari bir ovozdan bir xilda gapiramiz. Bular bizga ko'p narsani o'rgatdi hayotda. Yaxshilikka ham, yomonlikka ham, hamma narsaga biz yaxshi ko'z bilan qarashga o'rgandik. Yomonlikni ham yaxshi ko'z bilan, yaxshi so'z bilan kulib qarshi olamiz. Bizga Xudoga shukr yomonlik yaqinlashmaydi chunki yonimizda bizni yaxshilikchi istib turadigan quyoshchalarimiz bor. Aman bo'lsin ilohim. Shahnoz opa, Shvetsariyadagi tadqiqot haqida o'qib qoldik va aynan siz ham bu tadqiqot haqida yaxshi bilar ekansiz va teletomoshabinlarimizga mana shu ma'lumotni siz orqali batafsilroq yetkazsak degandik. Aynan Shvetsariyada homilador ayollarni aynan qorindagi bolani Down sindromi bor yoki yo'q ekanligini tekshirish uchun ma'lum bir tadqiqotlar amalga oshirilgan ekan. Bu qanday natija bergan va shu bilan bir qatorda o'zi homiladorlik chog'idayoq bu sindrom bor yoki yo'qligini aniqlash imkoniyati bormi? Aniqlash ehtimoli bor, lekin har doim ehtimol deyiladi, aniq etilmaydi. Shvetsariyada shu Down sindromi bilan tug'iladigan bolalarni sonini kamaytirish maqsadida onalarni erta screening markazidan o'tkazish, aniqlangandan keyin shu bolani oldirish ishlari boshlanganda bir 5-6 yillardan keyin buni analizi natijalari ko'rilganda aksincha shu bolalarni tug'ilish soni ko'payib ketgan. Jumboq. Jumboq hali yechilmagan. Endi fakt, bu fakt. Bu bola tug'iladi. Bundan keyin ham tug'ilishi ehtimoli har 800 tagi tug'iladi. Bu bolalar bilan ilk rivojlanish dasturlarini qo'llagan holda bularni rivojlantirsak, bular ham o'z jamiyatda o'rnini topishga yordam bersak, o'z tengqurlaridan kam bo'lmagan. Bugun biz studiyamizga oddiy maktabda hamma qatori a'lochi bo'lib o'qiyotgan bolalarni taklif qilmoqchi edik, afsus.
azgina shamollab kasal bo'lib qolishibdi, kelisha olmadi. Chunki bu bola 6 oyda, 5 oyda ilk rivojlanish dasturi orqali rivojlantirishni boshlashgan. Ularning natijalari bizani bolalarimizga nisbatan yaxshiroq, chunki biz shu 3 yoshgacha bo'lgan davrni azgina o'tkazib yorgandik. Ota-onalarga tavsiyam Ibuki Masarani 3 yoshdan keyin kech degan kitobi bor. Shu kitobini olib o'qishsin. Oddiy tilda yozilgan. Bu degani 3 yoshgacha bo'lgan davrda insonni poy devori qurib bo'linadi. 3 yoshdan 7 yoshgacha fanlarga qiziqish bo'lganda, shu fanlarga qiziqishi orqali bolani yo'nalishini aniqlab olish mumkin. Shuning uchun 3 yoshgacha bo'lgan davrni poylab o'tirmasdan, depressiyaga, stressga tushmasdan yig'lab o'tirgandan ko'ra har bir minut, sekund bola uchun foydali bo'lishi mumkinligini o'ylashimiz kerak. Ularning hayotini yaxshi tomonga o'zgartirish to'g'risida. Albatta, albatta. Ani endi biz quyoshchalarimizni bir gapga solsak-a, ularning orzulari bor. Robiyaxon, to'g'rimi? Keling, endi yaqinroq tanishib olamiz. Robiyaxon, necha yoshdasiz? 18. 18 yoshdalar. Orzularingiz qanaqa, Robiyaxon? Ishto, poyexat Parij. Parijga boraman. Parij shahri yoqadi sizga, demak. Hammaga yoqadi. Hammaga yoqadi. Barakalla, to'g'ri aytasiz. O'zi juda ham ko'pchilik Parijga borishni orzu qiladi. Nimalar yoqadi? Nimasi bilan sizni maftuniyatda, Robiyaxon? Nimaga aynan Parijga borgingiz kelyapti? Fransiya очень много людей. Qarang, mana shu so'zlardan ham o'sha mehrga to'la inson ekanliklarini isbotlab qo'yaptilar. Insonlar ko'p. Umidjon, qanday orzularingiz bor? Umidjon 14 yosh. 14 yosh. Sport, ko'proq sportga qiziqadi. Sportga qiziqasizmi? Sport. Ha. Qaysi sport turiga? Ko'proq og'ir atletikaga. Og'ir atletika. Mana ko'rasizmi, ko'rsatib. Og'ir atletikaga ko'proq qiziqadi. Gantel ko'tarib turibsizmi? Barakalla. Gantel turnikka osiladi. Akrobatikalar qiladi har xil. Qoyil. Navbat Rustam jonga, to'g'rimi? Rustam qani keling. Ha, siz, siz keling. Ana. Eng sevgili bitta. Ana mehr. Chinakam mehr. Mana yoshcha. Qani kayfiyatlar? Umid opa bilan ham so'rashib qo'yamizmi? Mana mehr. Ana. Ana. Rustam jon, katta rahmat. Chinakamga mehrni his qilasiz. Endi o'tira olmay qoldim-ku. U ham quchoqlab so'rashgisi kelyapti. Umidjon. Keling, Umidjon. Ana chinakam mehrni. Bo'lta ko'ymiyo. O'zlari ham aytib turishadimi bu haqida? Quchoqlab o'zlari yaxshi ko'rishadi quchoqlashishni. Yetishmasa ham borib indamay quchoqlashaveradi. Ular aytishi ham shart emas, so'rab ham o'tirmaydi. Yo'q, ma'lum bir insonlarga bu narsa. O'sha mehrni his qila olgan insonlarga. His qila olgan insonlarni borib quchoqlashadi. Umidaxon, endi o'tirmay turing. Robiyaxon yolg'iz qolib ketadilarmi? Yo, Robiyaxon. Mehrlari juda ham ulkan, birinchi sizga. Robiyaxon. Robiyaxon keling. Keling, Robiya. Robiyaxon birinchi kelishlari bilan aytdilar chunki. Kirib kelgan paytlari o'ziga xos ta'rif berdilar. Qanday chiroyli qiz deya Umidaxonga boqdilar. Robiyaxon. Katta rahmat. Shunaqa mehribon bo'lganingiz uchun rahmat. Sizga ham rahmat. Men bilan ham so'rashasizmi? Keling. Sog' salomat bo'lishsin. Bu sizni baxtingiz chindan ham. Chunki ulardan mehrni mana voy butun dunyolarga sig'maydigan mehrni oldik chindan ham. Kelganingizdan xursandmisiz? Xursand. Barakalla. Rahmat sizga. O'zingizga kelishingiz mumkin. Tashakkur. Davom eting. To'g'risi, dasturning davomli qismida nima qilishimiz kerak edi, qanday so'z bilan davom etishimiz kerak edi, hammasini unutdik. Bu nimadan darak? Bu ayni mana shu lahzada bo'la olganimizdan, o'sha bolalarni ichida qaynayotgan chinakam mehrdan bahramand bo'la olganimizdan darak. Ochiq xursandmiz. Bir so'z bilan aytganda, yaxshi ham keldingiz, yaxshi ham borsiz. Hamisha quyoshdek charaqlab turibsiz. Umrlari uzoq bo'lsin. Chindan ham Rustambek, oxirgi paytda yaqinlarimizni qachon quchoqlab bag'rimizga bosib qo'ydik. Bugun aynan mana shu bolajonlar bizni bag'rlarga bosganda dunyodagi eng baxtli insonga aylandik lahzalarda.
ishoning, o'sha ichingizdagi gina qudratlar, hamma g'amlar, tashvishlar unutilgandek bo'ldi. Yaqinlaringizni bir bora bag'ringizga bosib qo'ying. Har necha kundadir odat qiling. Zora mana shu bugungi dasturimiz orqali quyoshchi bolajonlarimiz qaysidir insonlarning ko'ngliga quyosh kabi kirib borgan bo'lsa, biz maqsadimizga erishgan bo'lamiz. Sizning mehringizni yanada ko'proq his qilgan holda foydali maslahatlar sahifasiga e'tibor qaratmoqchimiz. Marhamat.